Paytaxt köçelerde günün tığız vaxtıda avtomobiller yollarda tırbandiklər yüz beredi. Tabii ki bu halet işge, oxuşge, geç kalışımızge sebep oladı. Öz manzaramızge vaxtıda yetib bora olmayımız. Şunun için köpçülük metrodan faydalanışını afzal koradı. Biroq haberlerge göre şu kullarda stansiya platformalarda adamlar toplanıp kalmaqda. Ha, gap shundaki, ijtimoiy tarmoqlarda Chilonzor, Mirzo Ulug'bek va Navza metro stansiyalarida kunning tig'iz vaqtida yo'lovchilar to'planib qolayotgani to'g'risidagi xabarlar tarqalgan edi. Xo'sh, bunga qanday chora-tadbirlar ko'rilmoqda? Toshkent metropoliten unitar korxonasi bunga izoh berdi. Bilamiz metro ayni paytda eng qulay va tez harakatlanuvchi transport vositasi bo'lganligi sababli ko'pchilik undan foydalanmoqda. Ammo shu kunlarda Toshkent metropolitenida ertalab va kechki payt, ya'ni kunning tig'iz vaqtida yo'lovchilar juda ko'payib ketishi tirbandliklarni keltirib chiqarmoqda. Talabalar qaytib kelishgandan buyon bu tirbandlik yanada ko'paydi va yana bir narsaga e'tibor berish kerakki, o'sha ilgari biz bilamiz, jeton bilan kirilardi. O'sha joyda ham tirbandliklar ko'paydi. Chunki ilgari ma'lumki jetonni oldinroq sotib olsangiz, bir oyla masalan olib kirib ketishardi. Hozir u narsa qog'oz varianti joriy qilingan. Ertalablari o'qishga borayotgan vaqtlarimiz tirbandlik bo'ladi, to'g'ri. Hozir uncha kutib qo'yganimiz yo'q. Masalan, birinchi guruh bo'lmasa, orqasidan ikkinchisi kelyapti. Ertalab kechqurun odam ko'p bo'ldi metroda, shunda qiynalib qolamiz. Ko'pchilik bilmay qolyaptiki, shu cheklanish muammosi ozgina bir martalikmi, ikki martalikmi, uch martalikmi so'rashyapti-da. Biz endi tushib yurgan insonlar biladi. Umuman o'sha oylab tushmagan insonlar ba'zi bir martalik, ikki martalik so'rashadi-da, farqiga bormaydi-da. Yuziga kelgan holat bo'yicha biz mutaxassislarga yuzlandik. Ya'ni poyezdlardagi tiqilinchlar va kassa oldidagi uzundan uzoq navbatlarning kelib chiqish sabablarini so'radik. Shu kungacha biz 170-180 ming aholiga xizmat qilib ko'rsatib kelay turgan bo'lsak, bugungi kunga 270 ming 280 ming aholiga xizmat ko'rsatib kelyapmiz. 2020 yil 1 yanvardan boshlab transport kartalari joriy qilganmiz. Chekni o'zi joriy qilishda asl maqsadi shu Toshkent shahar mehmonlariga yo bo'lmasa metrodan juda kam foydalanadigan odamlar chek masalasini olib foydalanish. U bir martalik bilet hisoblanadi. Bu bizda qolganiga o'sha aytib o'tib yuqorida aytib o'tganimiz transport kartadan foydalanish. Endi buni hozirgi kunda ko'p e'tirozlar bo'lyapti. Transport kartada pulimiz qolmadi, borib kassadan to'ldirib, u transport kartamizga pulimiz tushgungacha vaqt cho'zilib ketyapti deb. Shuning uchun har birta o'zimizni o'sha internet saytlarimizda ham aytib o'tganmiz, iloji boricha 0 balansida kartada pul qolmasa. 0 balansida kartada qolgandan keyin o'sha tizim o'z-o'zi bilan buni qora spiskaga tiqib qo'yadi. Siz buni ishlata olmaysiz. Shuni inobatga olgan holda iltimos qilamizki, balansinglarni o'sha 1400 so'mdan kam pul qolmagan holda olib yurishingizni talab qilamiz. Endi poyezdlar masalasi bo'yicha hozirgi kunda 2021 yilda biz o'sha Rossiyani Ural Remmash degan zavodi bilan shartnoma tuzganmiz. Ulardan 40 ta vagon, ya'ni 10 ta sostav olib kelishga shartnoma tuzilgan. Birinchi yilda birinchi yarmida 5 ta sostavda o'sha harakat tarkibini olib kelishadi. Bu harakat tarkibi kelishi bilan yana qo'shimcha qo'yamiz. Yo'lovchilarimizga qo'shimcha qulaylikni yana yaratamiz. Mutaxassislar tirbandlikning yana bir sababi poyezdlar qatnovi orasidagi oraliqlar vaqtining ko'payib borayotganini ham aytib o'tishdi. Jadval asosida harakat tarkibimiz bu bekatda 20 soniya shu yo'lovchilarni chiqib tushishiga mo'ljallangan. Hozir o'zimiz shu voqealarga qarab turamiz, necha soniyani va qanday yo'lovchilarimizning eng katta hozirgi bo'lib turgan xatolari shu harakat tartibidan chiqib turgan yo'lovchilarga yo'l bermaslik. Keyin har birta o'sha yo'lovchilar oxirgi va birinchi vagonlarga yig'ilib olishlik. Bu o'sha o'z vaqtida harakat tartibini jadvaldan chiqib ketishiga olib keladi. Shu mashinistlarimiz qiynalishadi. Shu jadvalni ushlab tura olmasligimiz sababli boshqa bekatlarga bu harakat tarkibi kechikib borishlikka va odamlarga, yo'lovchilarga noqulaylik yaratishga oqibatiga kelib keladi. Haqiqatan ham Chilonzor, Mirzo Ulug'bek hamda Buyuk Ipak yo'li stantsiyalarida va boshqa yo'nalishga o'tish bekatlarida ertalabki soat 7:00 dan 9:00 gacha va kechki soat 17:00 dan 19:00 gacha tirbandliklar kuzatilmoqda. Biz bu holatning sababini metropoliten xizmatchilaridan ham so'radik. Ular poyezdlar kamligi va foydalanishga topshirilganiga ancha vaqt bo'lganini ham aytishdi. Yana bir masala, metropoliten to'lovlari bo'yicha ham maqbul usulni tanlash vaqti keldi. Chunki hamma ham hozirda kartalardan foydalanmayapti. Shuning uchun ko'pchilik bir marotaba ishlatiladigan chiptalarni sotib olmoqda. Lobar Mirsodov va Ismoil Rahmatov, Yoshlar.